O'rtoqlar, qalaysizlar, yaxshimisizlar? Mana Madavutni mashinamni urib oldim. Oxirgi pulim edi. Oxirgi mashina edi. Hamma mani urishyapti, drift qilib. Hamma urishyapti. Bitta гонка o'ynashdida, bitta ikkita mashina anaqa nima edi? Ikkita Porsche o'ynashdi. Keyin yomon gazni bosdim. Спокойно svetoforga to'xtadimki, pog' orqamdan urdi, indamadim. Keyin ketdim tuzatishga. Bir oxirgi pulim qoldi deb ketdim. Keyin yana keldim, yana aylanib yurdim mana shu mashinamni. Keyin oxiri yana bitta oldimdan chiqib qoldida, drift qilib pas etib urib ketdi. Nima bu endi? Sizlar bo'lsanglar endi nima bu? Oxirgi pulim edi, ishlatib yubordim pulimni. Nima unaqa qilasizlar? Sizlar bo'lsanglar nima unaqa qilasizlar? Вообще tushunmayapman kim qilganini. Kim qilgan вообще? Вообще tushunmayapman. Kimdir o'ynashganmi poyga bilan. Tushunmayapman вообще. Oxirgi mashinam edi. Вообще tushunmayapman. Bitta dog'i сука urib ketdi-da. Kechiringlar, sizlar emas ekan. Balkim sizlar. Mana shu bir tushunmayapman. Nima? Nima bu? Tushunmayapman. Tushunmagan вообще. Jonga tegdi. Вообще yo'q pulim hozir. Вообще yo'q. Jonga tegdi уже. Nima bu o'rtoqlar? Endi nima bo'ladi bu? Вообще. Pulim ozgina qolgan. Bor. Faqat hech narsaga yetmaydi. Даже krossovkaga ham, ishtonga, futbolkaga ham, даже sigaretga ham yetmaydi jala. Sigaret yo'q. Заебал qildi. Kimdir urgan bo'lsa, mayli, kechirim so'radim. Kechirdim kimdir urgan bo'lsa, mayli, kechirdim. Faqat kimdir urgan bo'lsa, kommentariyaga kechiringlar deb yozinglar, hamma. Вообще tushunmayapman-da. Videom tugayapti уже. Unda o'rtoqlar bo'pti, hammaga подписка bosib qo'yinglar. Like bosib qo'yinglar, kommentariyaga shunaqa yozinglar, kechiring deb. Hammaga jo'natib qo'yinglar. Hammaga xayr. Xayr. Xayr.